Assalomu alaykum. Ortda qolayotgan haftaning eng muhim voqealar tahlilini e'tiboringizga havola etamiz. Istanbulda siyosiy inqiroz yuzaga keldi. Erdo'g'on uchun Ikromog'li qanchalik kuchli siyosiy raqib? Bu Netanyaxuning lavozimini saqlab qolish uchun zarurligi taxmin qilinyapti. O'tayotgan haftaning 19-mart kuni tongda Istanbul meri Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'onning asosiy siyosiy raqibi Ekrem Imomog'li va uning 105 nafar tarafdorlari hibsga olindi. Ularga Kurdiston ishchilar partiyasi bilan aloqada bo'lish va boshqa bir qator noqonuniy faoliyatlarda qatnashish ayblovlari qo'yilgan. Bundan avvalroq Istanbul universiteti prokuratura so'rovi asosida Imomog'lining diplomini bekor qilgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, u avval Shimoliy Kiprdagi universitetda tahlil olgan, keyin esa Istanbulda o'qishni davom ettirgan. Biroq o'sha paytda mazkur ta'lim dargohi rasman tan olinmagan bo'lgan. Turkiyaning davlat rahbari lavozimi uchun faqat oliy ma'lumotli nomzodlar kurashishi e'tiborga olinadi. Shuning uchun Imomog'lining diplomi bekor qilinishi uning prezidentlik saylovlarida ishtirok etishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Imomog'li 2027-yilda o'tkazilishi mumkin bo'lgan muddatidan oldingi prezidentlik saylovlarida Erdo'g'onga qarshi asosiy raqib sifatida qaralmoqda. Unga qarshi korrupsiya va terrorchilikni qo'llab-quvvatlash ayblovlari qo'yilgan. Shuningdek, uning jamoadagi 100 dan ortiq shaxsi ham qamoqqa olingan. Eslatib o'tamiz, bu Erdo'g'on tarafdorlarining Imomog'lini hibsga olishiga birinchi urinishi emas. Birinchi marta u sud qarori bilan oqlangan edi. Biroq o'sha paytda ayblovlar hozirgidek jiddiy bo'lmagan. Bir narsani aytish joiz, avvalgi yillarda shunday hodisa sodir bo'lganida AQSh va Yevropa ittifoqi Turkiyaga nisbatan qattiq bayonotlar bilan chiqar, ehtimol hatto sanksiyalarni ham joriy etishi mumkin edi. Ammo bugun vaziyat o'zgargan. Bugun G'arb Erdo'g'onga bosim o'tkazishga ehtiyotkorlik bilan yondashyapti. Buning bir necha sabablari bor albatta. Avvalo, Turkiyaning global siyosiy nufuzi ortib boryapti. Mamlakat mintaqa siyosatining ajralmas qismiga aylangan va unga qarshi keskin harakatlar G'arb uchun xavfli bo'lishi mumkin. Qolaversa, AQSh va Yevropa ittifoqi uchun Erdo'g'on muhim shaxsga aylanyapti. G'arb hozirda Erdo'g'onni o'zidan uzoqlashtirib, Rossiya yoki Xitoy bilan yaqinlashtirishni istamaydi albatta. Turkiya shuningdek Ukraina uchun xavfsizlik kafolatlari masalasida Yevropa uchun katta ahamiyatga ega. Imomog'lining siyosiy pozitsiyasi G'arbda jiddiy qo'llab-quvvatlanmayapti. U sulh qanotga mansub bo'lganligi uchun, Kamolchilar partiyasidan chiqqanligi uchun hozirgi vaziyatda G'arb tomonidan qo'llab-quvvatlanmayapti. Hozirgi global siyosiy jarayonlarda sulh partiyalar ko'plab davlatlarda qiyinchiliklarga duch kelyapti. Shu bois ko'plab G'arb hukumatlari Erdo'g'onning harakatlariga tushunish bilan qarashyapti. Garchi G'arb tomonidan jiddiy reaksiya kuzatilmagan bo'lsa-da, AQSh davlat departamenti qisqa bayonot bilan chiqqan. AQSh Turkiyani inson huquqlariga rioya etishga, hurmat bilan yondashishga va o'z ichki tuzilmasini muvofiq tarzda boshqarishga chaqiradi. Biz boshqa davlatning ichki ishlarini, ichki qarorlarini izohlash niyatimiz yo'q. Biroq barcha fuqarolar huquqlarining ta'minlanishini kutamiz, dedi AQSh davlat departamenti vakili. Shu bilan birga Istanbulda vaziyat juda keskin tus olgan. Mintaqaning eng yirik shaharlaridan biri bo'lgan Istanbulda Imomog'lining obro'si baland. Uning hibsga olinishi ortidan 10 minglab odamlar ko'chalarga chiqib, o'z noroziliklarini namoyish etishyapti. Isroil chorshanba kuni G'azo sektori hududiga havo hujumlarini davom ettirdi. Bir kun oldin Isroil 19-yanvardan buyon amal qilib kelgan o't ochishni to'xtatish rejimiga qaramay, G'azoda urushni amalda qayta boshladi. Falastin tomonining ma'lumotiga ko'ra, 13 kishi halok bo'lgan. Ularning aksariyati tinch aholi vakillaridir. BMT 2 xodimi halok bo'lgani ham ma'lum qilindi. Isroil esa hujumlar Hamas obyektlari va guruhiga tegishli kemalarga qaratilganini iddao qilmoqda. Oldingi kuni Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu televideniya orqali millatga murojaat qilib, uning hukumati bir necha haftalik muvaffaqiyatsiz muzokaralardan so'ng Hamasga qarshi keskin kurashni qayta boshlaganini ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Hamas 59 ta garovga olingan shaxsni qaytarish bo'yicha bir necha taklifni rad etgan. Ularning 24 nafari ehtimol hamon tirik bo'lishi mumkin. Isroil ularni qaytarish evaziga birinchi marta tugagan o't ochishni to'xtatish muddatini uzaytirishni taklif qilgan. Ma'lumki, chorshanba kuni Hamas muzokaralarga tayyorligini bildirgan edi. Ammo avval erishilgan kelishuvlarni o'zgartirishni rad etgan. Guruh xalqaro vositachilarni Isroilga bosim o'tkazib, o't ochishni to'xtatish muddatini uzaytirishga majburlashga chaqiryapti. Falastinning Vafa axborot agentligi ma'lumotlariga ko'ra, chorshanba kuni Xon Yunus va G'azoda havo hujumlari amalga oshirilgan. Halok bo'lganlar orasida ayollar va bolalar ham bor. Xalqaro hamjamiyat AQShni hisobga olmaganda Isroilning bu lafsizligini qoralab chiqdi. Bu holat Yevropa davlatlarining yetakchilari tomonidan ham salbiy qabul qilindi.
Arab davlatlari esa Isroilni o't ochishni to'xtatish jarayonini buzganlikda ayblab, xalqaro hamjamiyat mintaqadagi yangi zo'ravonlikni to'xtatishga chaqiryapti. Ayrim tahlilchilar hali yanvar oyidayoq o't ochishni to'xtatish uzoq davom etmasligini va kelishuvning birinchi bosqichi tugashi bilan Isroil yana urush ochishini taxmin qilishgan edi. Ta'kidlash joiz, Netanyahu idorasidagi amaldorlar Qatardan pora olganlikda ayblanyapti. Tabiiy ravishda bu yerda ham Netanyahuning yordamchilari haqida gap ketyapti. Netanyahu bu ishni qablayotgan Shabak xavfsizlik xizmati rahbarini ishdan bo'shatgan. Ammo Isroil tarixida birinchi marta Shabak boshlig'i bosh vazirga bo'ysunmasligini e'lon qildi. U Netanyahuning shaxsiga emas, davlatga xizmat qilayotganini ta'kidlagan. Muxolifat Barni qo'llab-quvvatlagan. Asosiy muxolif partiyalardan biri bo'lgan Yosh Atit rahbari Yair Lalit Barning iste'fosi Netanyahuning fosh bo'lishidan qo'rqishi bilan bog'liqligini aytgan. Nazariy jihatdan olib qaraganda Ronin Bar Netanyahuni davlatga xiyonat qilgani uchun hibsga olishga urinishi ham mumkin. Netanyahu uchun hozir bu voqealarni jamoatchilik e'tiboridan chetlatish maqsadida urush boshlash juda muhim. G'azoga esa yangi hujumlar boshlanib ketgan. Bundan tashqari Netanyahu armiya bosh shtabining yangi boshlig'i etib, hozirgi hukmron diniy sionist koalitsiyaga yaqin bo'lgan o'ta o'ng sionistik qarashlarga ega Iyal Zamirni tayinlagan. Bu nazariy jihatdan to'ntarishga urinishdan himoya bo'lishi ham mumkin. Shu tariqa Netanyahu nafaqat Falastin hududlarini bosib olish, balki o'z lavozimini saqlab qolish uchun ham urushni to'xtatmaslikka urinyapti. O'tayotgan haftada ro'y bergan muhim voqealar tahlili asosan ana shulardan iborat edi. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin. Keyingi haftada ko'rishguncha xayr.